Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu bir kuni safarga chiqarkanlar. Safarda yursalar bir cho'pon qo'y boqib yurgan ekan. Bir suruv qo'y, sanab sanog'iga yetib bo'lmaydigan qo'y. Hazrat Umar sekin kelibdilarda aytibdilar: "Biz musofirmiz, bu yerlik emasmiz, hech kim tanimaydi. Qo'ylaringdan bittasini menga sotmaysanmi?" debdi. Cho'ponga: "Qo'ylaringdan bittasini menga sotmaysanmi? Shu so'yib go'shidan yem." Cho'pon yigit qarab turib aytibdi: "Sota olmayman. Nimaga? Qo'ylar meniki emas. Men bir mamlukman, ya'ni bir qulman. Xo'jayinim bor, qo'ylarning egasi bor. Men vositachiman xolos, qo'ylarni boqib yuraman qulligim uchun." Debdilar Hazrat Umar: "Xo'jayining qayerda? Sen qiziqchi ekansan-u. Xo'jayining qayerda-yu, biz qayerda? Qo'ylar qayerda? Bir ko'radigan yo'q, boshqa yo'q. Bittasini bizga sotib yuborasan. Xo'jayinim so'rab qolsa nima deyman? Birorta bo'ri yeb ketdi dersan, bilib